Shinam Maskan har doim скидка ga gilamlar chiqazib turadi. Hozir sizlarga 1-2 million atrofidagi gilamlarni ko'rsatib o'taman. Bu variantimiz размер i 3 ga 4, sifati yaxshi, qalin sifat hisoblanadi, мусор yig'maydigan. 3 ga 4 размер i 3 milliongacha sotilgan. Hozirgi kunda Shinam Maskanda 1 million 850 mingga xarid qilishingiz mumkin. Keyingi variantimiz 3 ga 4,5, нестандартный размер da, o'zimizni Samarqand Sak zavodida ishlab chiqarilgan, o'ymakorligi zo'r qilib ishlangan, qalin sifat hisoblanadi. 3 ga 4,5 размер i 3 million so'mgacha sotilgan. Buni ham 1 million 850 mingga xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, buni istagan размер ingizda переделка qilib, kesib bo'lib olishingiz mumkin. Keyingi variantimiz размер i 3 ga 4, 2 milliongacha sotilgan. Скидка da 1 million 100 mingga xarid qilishingiz mumkin. Materiali HB paxta hisoblanadi. Bundan keyingisi размер i 3 ga 4,5, bu ham нестандартный размер. 1 million 600 ming so'mlik, скидка da 1 million 250 mingga xarid qilishingiz mumkin. Sizni qiziqtirgan размер lar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi safar sizga kerak bo'ladigan скидка dagi gilamlarni ko'rsatib o'tamiz.